Qizlar, slogan gulinglarni qanaqa pastlab qolish kerakligini haliyam bilmayapsizlarmi? Mani xaridorim bo'lsa, bittada naqd 3 ta narsamizga заказ berdi. Ularga lavh, tasbeh va soatli kompozitsiyamizdan yasab berdik. Bu yasagan narsalarim xaridorimga judayam yoqdi. Ular buni ko'rib judayam xursand bo'ldilar. Qizlar, agar sizlar ham shunaqa chiroyli narsalar yasattirmoqchi bo'lsanglar, bemalol menga заказ bersanglar bo'ladi. Sizlarni ham заказ inglarni kutib qolaman. O'zinglar xohlagandan ham zo'r qilib yasab berishga harakat qilaman. Yashaylik 100 yoshgacha, kuyib o'lsinlar, kerakmas molu dunyosi, qursin dunyosi, sevdim uni tavona.